operatsiyani boshlab oldik. Bemorimiz 6 oy oldin Misrga borganda ehtiyotsizlik tufayli quloq pardasini teshib olgan va O'zbekistonga qaytib kelgandan keyin quloqni tekshirib ko'rsa, quloq parda, ya'ni chap tomonlama quloq parda teshikligi aniqlandi. Bemorimiz hozir endoskopik tempanoplastiya qilib, quloq ichidan quloq pardasini tiklab beramiz. Bizni kuzatishda davom etamiz. Aziz kuzatuvchilar, operatsiyamizning nihoyasiga yetdi. Bemorimizni quloq pardasini o'zini olib, qo'yib, mana ko'rishingiz mumkin, chiroyli qilib yotqizdik pardalarni. Tashqi eshitib yo'liga va o'rta quloqqa mana shunaqa so'riluvchi gubkalardan men taxlaymiz. Xudo xolasa, natijani 1 oydan keyin tashqi eshitib yo'lida gubkalarni olib ko'rsatamiz. O'zlaring ehtiyot qilinglar. Dam olishga chet elga borganda, cho'milganda ehtiyot qilib cho'milish kerak. Bemorimiz shunaqa holatda teshib qo'ygan quloq pardasini.